Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan yana yuz ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun InDesign'da 9-darsimiz. Qattiq obloshka muqovasini yaratish, aniq o'lchamlarda ishlash, razmerlarda berish haqida tushuncha beraman va bugun kitobni qattiq muqovasini yaratishni o'rganamiz va aniq razmerlarini berish qanaqa bo'ladi. Ho'p, qani ketdik. Ee, Mana rejam bor meni. Ancha ishlar qilingan bu reja bo'yicha va shuni ketma-ketlikda qilishimiz kerak. Biz birinchi sizlarga ko'rsatadigan saytim editus.ru sayti bor. Shu saytda aniq o'lchamlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Hop, mana istalgan brauzerga kirgan holda editus.ru saytini yozaman, kiraman. Ajoyib. Noto'g'ri yozdim menimcha. Editus qo'shib yozilyapti, .ru. Mana ruslarni Rossiyani sayti. Bu saytga kirganingizda mana bu yerda mana kitoblar uchun zakaz berishingiz mumkin. Bu sayt o'zi shu haqida. Lekin siz bu joydan o'zingiz mana нужен совет, sizga yordam kerakmi deganda mana Pereyte akademiya qismiga o'tamiz. Akademiya qismiga o'tsak mana полезный sovetlar bor, ya'ni muhim maslahatlar. Bu joyda mana bizga kerak bo'ladigani verska, mana o'zingiz qo'lingiz bilan verska qilasiz, mana turli bizga kerak narsalar bor. Biz qattiq obloshkani aniq o'lchamlarini olish uchun qaysi qismga o'tamiz? Hop, menda reja bo'yicha yozilgan bu qismni nomi kalkulyator razmer obloshki degan qismi bor ekan. Shu qismni qidiraman. Tak, bir chekkadan ko'raylik. Mana kalkulyator razmer obloshki, mana shu qismni topasiz va pastda mana читать дальше o'qish. Mana shu qismga o'tamiz. Mana shablonlarni sketchat qilib olishingiz ham mumkin ekan. Bizga mana qarang. Bu qismga o'tgandan keyin mягкий obloshka, yumshoq obloshka va tвердый obloshka. Kitobi qattiq va yumshoq bo'ladi. Tвердый obloshkani tanlayman. Tвердыйga o'tgandan keyin endi mana bu kitob o'lchamlarini berishimiz kerak. Bu joyda mana aynan mana bitta sizga ko'rsatib turadi qanaqa bo'layotganini. Va buni biz bu yoqda tayyorni yaratib olganimizdan keyin bu yoqda InDesignga olishni ham ko'rsatib beraman. Xo'p, bu joyda meni hisob kitobim bo'yicha 140 ga 200 bo'lishi kerak. Bu joyda 148 ga 210 beryapti. Mana bular o'zgartirsangiz bo'ladi. 140 ga 200 o'lchamda. Keyin mana kolesro sonlari 300 betli va 90 plotnosda qilamiz qalinlik. 300 ta bet qilamiz va qalinligini 90 ga oshirsak, mana kitobda mana o'lchamlari sizda bu mana qalinligiga qarab oshasiz. 200 betli bo'lgancha 80 turadi, 300 bet bo'lgandan keyin 90 bo'ladi. Mana bu yerda sizga ko'rsatib turadi aniq o'lchamini. Xo'p, bularni berib bo'lgandan keyin mana 140 200 millimetrlik kitob, 300 betli, 90 mana bu qalinligi kitobda. Xo'p, endi tвердый obloshka. Bu qismni yaratib bo'ldik. Endi keyingi qismda qolgan qismlarda o'lchamlarni berib olishimiz kerak. Bizda qarang, mana tвердый obloshka bo'lgandan keyin nimalar bor bizda? Xo'p, oynani sal kichraytirib olaman. Shirina bez uchota degan narsa bor. Mana shu 313 ta turibdi. Shuni 319 millimetrga o'tkazamiz. Zagib qismi bo'lsa bu 17 millimetrda turibdi. 17 390 plus 15 qilishimiz kerak. Mana plus 17 emas, plus 15 bo'ladi. Xo'p, menimcha shu holatda yetarli. 319 ga 15 zagibi bo'lsa, menda bir ikkita qismlar nimagadir ochilmadi. Mayli, qolganini dasturda o'zida to'g'rilab olamiz. Menimcha mana shu qismda mana ko'rib oldik qanaqa bo'lishini va endi Adobe InDesign dasturini ochaman. Adobe InDesign dasturini ochganda sajda tugmasini bosamiz. Bizga qattiq o'lcham uchun mana bu yerda sizda A4 qog'oz yoki santimetr dyumlarda turgan bo'lishi mumkin. Ekranlarda, boshqa narsalarda. Biz o'lchamimizni aniq qilib olishimiz kerak. Mana bu yerda berdik, to'g'riladik va mana skrinni ham olganman. 319 ga 230 millimetrlik o'lchamdagi kitob qolyapti. Bunda mana millimetr qilib, mana bu yerga 319 ga 230 mana bu nastroyka, mana tepaga shirinaga 319 yozasiz, pastiga 230 yozasiz. Sizda A4 qog'oz turgan bo'lsa, bu boshqacha holatda turgan bo'lishi mumkin. Mana A4 dan 210 ga 290 turgan bo'ladi.
Shuni o'zgartirishimiz kerak 319 ga 230 ga. Kitobni qalinligi bizga kerakli kitobni. Hop, 319 va 230. 319 230 millimetr bo'ldi. Э, Keyin stranitsa bir turadi. Э, Kolonkalar bitta turadi. Endi mana bu yerda nima, ustun bitta. Birinchi stranissadan boshlanishda teginmaysizlar, bir qoladi. Poliyaga qarang. Menda boshqa nastroykalar turibdi. Bularga teginmaymiz. Mana bitta stos bo'lgandan keyin srednik 0 bo'lgani ham srednik bo'lmaydi. Bitta ustun bo'lgandan keyin poliya beramiz. Bu yoqda poliya 15 dan berilyapti, 15 millimetrdan. И obrezga ham 15 millimetr, и служебный poliya berilmas ekan. Ya'ni mana bu yerdan mana liniya bir xil qilib olasiz. Mana poliya 15 millimetrdan keyin bu yoqqa kirganingizda mana bizda служебный poliya bor, obrez bor. Obrezga 15 berasiz hammasiga va служебный poliya yo'q, 0. Mana shu holatda sajdat qilib oyna ochib olamiz. Ho'p, mana bizga kerakli obloshka tayyor bo'ldi. Endi buni ichki qismlarini ham yaratib olishimiz kerak bo'ladi hali. Ya'ni qanday qilinadi desanglar, asta-sekinlik bilan boshlaymiz ishda. Bizga kvadrat frame kerak bo'ladi. Mana oraliq qismni yaratish uchun bunga 17 millimetr ajratganmiz. Mana bu yerda aniq o'lchamlarim bor men. Mana tepada, mana skrin tepasidan kelgan 17 309 230 15 6 degan o'lchamlarim bor. Bu joyda endi frame yaratib olish kerak. Kvadrat ko'rinishdagi frame mana bosib turib, ekranga bosib 17 ga 17 millimetrli grafический kvadrat ko'rinishdagi frame yaratib olaman. Mana 17 ga 17 yaratilindi. Buni joyini o'zgartirganlarda qaranglar. Mana bu быстрее направляющийlar bor. Mana fioletoviy chiziqda ko'rsatadi. Ko'pchilik bu yoqoq ochiq bo'lishi mumkin. Menda ham dastlab ochiq edi. Buni ko'rishdan oldin prosmotrga kirib bizda bor setka направляющий. Mana shu yerda быстрее направляющий ko'pchilikda o'chiq bo'ladi. Ya'ni mana bunda olib borganingizda fioletoviy chiziq ko'rsatmaydi. Sizga aniq sentrlarni bila olmaysiz. Mana buni aniq sentrga qo'yib olish uchun bizga быстрее направляющий kerak. Shu sizda yo'q bo'lganda prosmotrga kirib setka направляющийdan mana быстрее направляющий yoqib qo'yasiz. Keyin mana buni olib yurganingizda mana eng markazda ko'rsatadi. Mana bu ko'rburchak grafik frame mana shaklni markazga qo'yib olaman va bu yerga bitta направляющий qo'yaman. Ya'ni aniq chiziq tortishim kerak. Bu uchun mana bu lineykadan mana bunday chiziq olib chiqaman. Qarang, mana bu yerga bosgan holda mana qora strelkada bo'lasizlar. Mana bu yerdan chiziq olib chiqib, mana bu направляющий yo'naltiruvchi bu. Mana bu grafik frame'ni chetiga qo'yaman bittasini. Hop, yana bitta xuddi shunaqa liniya olib chiqaman. Направляющий mana bu yerga qo'yaman. Ikkita qo'yib oldim. Hop, mana menda bor уже bu qism. Mana to'rtcha grafik frame tashqariga olib tursam ham bo'ladi. Bu birinchi qism. Endi 17 millimetrli frame yaratilgandan keyin yo'naltiruvchilar qo'ydim va 6 ga 6 frame yaratib, uni atrofidan yana grafik framelar yaratib olishim kerak ekan. Yo'naltiruvchilar. Yana grafik frame yaratishga bosaman, ekran bosaman. 6 ga 6 millimetrli bo'ladi. Endi kichkina kvadrat. Bu kvadratni ham olib mana bu yo'naltiruvchini chetiga qo'yaman. Sal yaqinlashtirib ishlasanglar o'zingizlarga osonroq bo'ladi. Mana bunday qo'yganimdan keyin bu yerga ham mana bu yerdan bitta yo'naltiruvchi olib chiqib, mana bu yerga qo'yaman. 6 metr oralida bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu yerga ham olib chiqdim. Bundan ham yana bitta yo'naltiruvchi olib chiqaman lineykadan. Xo'p, mana bundoq qo'yganimdan keyin men 6 metrli fremlarim kerak emas. Delete bosib o'chirib yuboraman. Xo'p, bu kitobda mana orqa qismi obloshka mana bu qattiq muqovani orqa qismi uchun yozuv ajratish uchun joy qildik biz. Xo'p, endi yana bitta 15 millimetrli joy tashlashim kerak. Endi mana 17 millimetrli grafik frame bor menda. Mana bu tepada panel upravleniyaga qarasanglar 17 ga 17 turibdi. Shuni 15 ga 15 qilib grafik frame kichaytirib olaman. 15 ga 15 mana kichraydi. Va buni ham mana bu 6 dan keyin qo'ygan yo'naltiruvchidan oldiga qo'yib 15 ni. Mana shu yerdan yana bitta yo'naltiruvchi olib chiqaman 15 yoniga mana. Buni mana bu yerga olib chiqib turib yana bitta yo'naltiruvchi olib chiqaman. Mana qo'ydim. Xo'p, endi mana bu kerak emas menga. O'chirib olib turaman. Xo'p, biz maketimiz tayyor. Mana maketni yaratib oldik. Bu maket nimani maketi deb o'ylasanglar, mana ko'rishingiz mumkin. Mana bu qizil chiziq. Mana bizda obloshkadan tashqari qolib ketgan qattiq qismni tashqari qismi, ichki qismi va
Asosiy oldi va orqa qismlar mana bu birinchini ichida va mana buni ikkinchi stranisani ichida bo'ladi. Mana eng ichki to'rtburchaklarni ichida orqa oldi qismlar. Va mana bu eng ichidagi to'rtburchak bo'lsa, kitobni bukilgandagi obloshkani o'rta qismi, ya'ni bukilganda eng o'rtada qoladigan qismi mana shu tepa qism bo'ladi. Aynan mana bu saytda ko'rib turgan mana kitobni holatini, mana bu holatda yasab oldik biz. Mana shu holatda bemalol InDesign'da ishlasanglar bo'ladi. Ho'p, menimcha video darsni yakunlasam bo'ladi. Video darsni oxirigacha ko'rganinglar uchun rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat hammaga.